Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sanjar to'yxonani chorrahasindamiz yana, Urganch shahar. Sayrat дом ni yonidan kelaverishimizda 3 etajli дом ni birinchi etajida ikki xonali евроремонт jihozlari bilan kvartira sotuvga chiqdi. Ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Dokumentlar 100% tayyor. Yo'lni ustida ajoyib место, daraxtlar, kislorod boy ajoyib место lar, yana детский площадка lar oldinda. Esa kvartiramizga kiramiz. Yana podyezdlarimiz ham аккуратный, toza. Birinchi etajda. Bismillahirrahmanirrahim. Yana xonadonimiz. Girgan yerimizda zali. Şimdi планировка da bir. Oynalari akva plastikdan toza qo'yilgan. Jalyuzilar yana, tepalar натяжной потолок. Bu yoqda обои мощи. Girgan yerimizda раковина qo'yilgan yana. Eshiklari demir eshiklardan. O'ng tarafda кухня, bu yoqda спальня si. Спальня miz yana спальня mebellari bilan, jihozlari bilan sotiladi. Yana lyustralar, hamma narsasi tayyor. Bu yerda shkaflar yana kiyim qo'yadigan. Раздвижной mi, раздвижной mi? Yana ajoyib holatdagi uyimiz. Bu yoqda кухня si, кухонный mebel sho'ra moslashtirib tuzatilgan. Вытяжка lari, мойка lari, hamma narsasi tayyor. Zamonaviy котёл настенный. Hamma yeri отопление bilan issiqqina qizib turadi. Bu yerda gaz plitani olib ketganlar, uy egalari toza joyga ko'chgan. Gaz plita bilan kir mashinani o'rnimda olganlar. Qolgan hamma narsa qoladi. Meni nasoslari o'zini. Yanında баня tualet yana. Unitazi, yuvinadigan joylari, раковина lari. Yana hamma yer kafe, вытяжка lar qo'yilgan. Bu yerda кухня ni вытяжка si, кухня niki. Uyimizning narxi 305 million, ustida kelishib beriladi. Kimni qiziqtirsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.